assalomu alaykum aziz do'stlar kanalimga ge xush kelibsiz Xo'p, bugun hamkorlardan yana bir inson 144 dollar pul ishlabdi. kanallarni mayli ko'rsatmaymiz faqatgina AdSense o'zi bilan ishlaymiz Xo'p, do'stlar 144 dollar pul ishlagan ko'rib turibsiz Xo'p, buni hozir sizlar bilan umumiy holatda kanalga pinkod chaqiramiz va AdSense'larni hal qilamiz buning uchun biz birinchi navbatda плате н ism familiyani to'g'rilashimiz kerak do'stlar. Xo'p, Mana bitta hozir yangilab yuboramiz ism familiyani to'g'rilaymiz, manzillar to'g'rilaymiz, ertasi kuni xudo xohlasa pin kodlar yo'lga chiqib Hozir mhoziro'chib qolibdi bularni hozir o'lmay holatda ko'rib chiqamiz bularni mana bu bunday qilinadi и Xo'p. Bundoq. mundoq bundoq qilinadi. ana ho'p talamarjon ko'cha 29. bu 100 105 bo'ladi do'stlar I mana bu yoq toshkent shahar bo'ladi I mana buyer toshkent bo'ladi ana bir zumda ish hal rahimov shuhrat deb yozildi bur сохр bo'ladi do'stlar Xo'p, keyingi narsa bu yoq да bo'ladi I проверка joyiga agar hozir hal bo'lsa ancha ish osonlashardi Mana ham ish osonlashardi bir xato bosib ketibdiyu pin kod kelmagan qanday kiritamiz buni bizga hozir eng muhim joyi mana bu yoq hisoblanadi ho'p nima deyapti bu bunimadirlar dedi da borku tushunmadim rosa voy olib kelaman hozir bir minut chunki ayt toshkentdan oxirida xayolimga ke keldi mana shuni olish kerak edi to'xtanglar o'tirmaymiz o'zini o'ziunday boladi bo'ladiku Xo'p, bu yerdan pasport tanlanadi bu yoqdan pasport tanlaymiz Xo'p, keyin upload qilinadi Xo'p, xo'p. bu yerdan keyingisi bosiladi и mana by yuborish bola agar hozir o'xshasa do'stlar ertaga pul ishlash manitsasi yonadi agar hozir o'xshamaydigan bo'lsa ish ko'payadi manimcha lekin ko'rdim pasport tindiq edi hozir hali bo'lib kerak ho'p tekshiruvga ketmoqda a bu endi bitta xato bergandan keyin mana shunaqa tekshiruv ketaveradi ho'p bir kun kutamiz do'stlar xudo xohlasa bir kunda hal bo'ladi bo'ldi ertaga nasib bo'lsa mana endi yerda dam bo'lib qoladi bir kunda uzog'im ertagacha do'stlar salomat bo'ling yordam kerak bo'lsa to'qson to'qqizlik yettiyuz to'qson bir o'ttikki o'ttiki efon oman o' aloqa hqa aoirolmang lik marta qilmanglar leki yrimar qayta qayta qilad chunki telefon uyda bo'ladi ololmayman hzir lekin telefon qilsanglar bo'ladi ish vaqtida bemalol yok aloqaga chiqinglar salomat bo'ling